azizbek Nazarov guliston shahar hokimi yordamchisi lavozimida faoliyat boshladi Aynan 36 yoshda bo'lgan yigitning shijoati intilishlari mazkur vazifani bajarishga munosib ekanligini ko'rsatdi mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha guliston shahar hokimi yordamchisi bo'lgan azizbek g'oyibnazarov do'stlik mahallasiga mas'ul mahalla raisi va hokim yordamchisi endi bir butun kuchga aylanishi kutilmoqda do'stlik mahallasida aholi soni 4445 nafar bo'lib 1042 ta xonadonlar mavjud mas'ullar tomonidan qilinishi lozim bo'lgan ishlar tahlil etiladi yangilanishlar ana shu asosda bo'y ko'rsatadi mavjud masalalar xonadonlarni xatlovdan o'tkazish orqali aniqlanmoqda har bir xonadon vakili bilan suhbatlashuv asosida savollarga yechim topiladi bu eng sodda va to'g'ri yo'l assalomu alaykum xonadonlarda o'rganib yuribmiz vaqtingiz bo'lsa ikki og'iz suhbatlashasik siz bilan marhamat oh. shu yerda <refer> ish faoliyatini olib boraman hozircha o'zim ishlayapman bu tikkan liboslarim bilan bog'chalar bilan hamkorlikda ishlaymiz bayramona kiyimlar yaratamiz bo'sh ish o'rinlari yaratmoqchiman buning uchun bizga mashinkalar kerak har xil turdagi mashinkalar bilan ta'minlansa ish o'rinlari yaratmoqchiman ayol tikuvchilik bilan shug'ullanayotgani va faoliyatini kengaytirishda ko'mak zarurligini bildirdi masala tez kunlar ichida hal bo'lishi kutilmoqda dillaraboy endilikda tikuvchilik qilish bilan birga mahalladagi ish bilan band bo'lmagan ayollarning bandligi uchun hissa qo'shish imkoniyatiga ega bo'ladi ish o'rni yaratish uchun bino bor uskunalar esa subsidiya asosida keltiriladi hokim yordamchisi <laughs> boshchiligidagi ishchi guruh <laughs> kelib xonadonimda o'rgandi o'z xonadonimda tikuvchilik bilan shug'ullanaman ish faoliyatimni kengaytirish maqsadida mahallamdagi xotin qizlarni ish bilan ta'minlamoqchiman shu masala bo'yicha hokim yordamchisi kelib o'z takliflarini va maslahatlarini berdi va mahallamdagi ayollarni ish bilan ta'minlaydigan bo'ldim va qirq million so'm subsidiya ajratiladigan bo'ldi ana shunday fuqarolarga beriladigan ko'mak yangi imkoniyatlarni paydo qiladi va bu aholining kambag'al qismini iqtisodiy barqaror hayot darajasiga olib chiqadi mahfuza opaning xonadoni sarishda. bir qarashda bu xonadon uchun hokim yordamchisining ko'magi zarur emasdek tuyuladi lekin mavjud imkoniyatlarni kengaytirishni istagan oila sohibasining taklifi so'rovi ko'pchilik uchun ham tajriba bo'lishi mumkin oila uchun daromad manbaiga aylangan issiqxona imkoniyatlarini kengaytirishda quyosh batareyasidan foydalanish ham kam xarj, ham foydali bu taklif ham ijobiy yechimga asos bo'lishi aytildi mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish aholi bandligini ta'minlash va kambag'alni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchisi joriy qilingan ayni muddao bo'ldi deb o'ylayman temirovlarni xonadoniga kirib o'rganganimda issiqxona bilan shug'ullanayotganligini ko'rdim xonadon sohibasi mahfuza opa bilan suhbatlashganimizda bu issiqxonani issiqlik manbayini saqlab turish uchun quyosh batareyalaridan foydalanish maqsad qilingan ekan imtiyozli kredit olish uchun yordam so'radi amaliy yordam beramiz albatta aholining bandligini ta'minlash aholining tadbirkorlik ko'nikmasini shakllantirish umuman bu borada maslahat berish aholining kambag'al qatlamini qisqartirish borasida qilinayotgan sa'y harakatlarga aynan hokim yordamchilari lavozimining joriy etilganini ham bog'lashimiz lozim bo'ladida chunki bugun hokim yordamchilari lavozimi joriy etilgandan keyin o'z o'zidan yangi bir tashabbuskorlar mahallalarda qanot yozishi uchun imkoniyat yaratiladida chunki hokim yordamchilari bugun xonadonma xonadon yurib har bir xonadon vakilining hayotini o'rganar ekan demak takliflar o'rtaga tashlanadi takliflar ilgari suriladi va g'oyalar qo'llab quvvatlanadi imkoniyat so'ralgan joyda imkoniyat berishga bir zamin yaraladida to'g'rimi to'g'ri <coughs> aytasiz <coughs> <coughs> aynan bugungi hokim yordamchisi bilan bo'lgan muloqotingiz sizda qanday bir taassurot qoldirdi bir ish reja qilib qo'ygan edik quyosh nuridan foydalanib issiqlik batareyalarini o'rnatsam degan rejam bor edi yordam so'radim shu batareyalar olib o'rnatish niyatimiz bor demak imtiyozli kredit albatta nafaqat sizning oilangiz daromadi uchun balki oziq ovqat mahsulotlarini aholiga yetkazib berish borasidagi say harakatlarga ham bir o'ziga xos bir hissa bo'ladida hissasini qo'shadi ishbilarmon opaning mehnat samarasi bugun o'z xonadoniga daromad keltirish bilan birga aholi dasturxoniga ham tabiat ne'matlarini tortiq etmoqda bunday tashabbuskorlik qo'llab quvvatlanishi lozim mahfuza opa pedagog fizika fani o'qituvchisi opaning umumta'lim maktabidagi faoliyatiga tomorqada bajaradigan ishi xalaqit qilmaydi chunki bunday manzarani inson o'z qo'li bilan yaratar ekan charchoq tanani tark etadi aksincha mehnat samarasi kishiga zavq bag'ishlaydi mamlakatimizda shunday bir siyosat yuritilyaptiki kambag'allikni qisqartirish ba'zan mana shunday siz kabi ishbilarmonlarning faoliyatini kuzatib turib o'ylab qolamiz-da. demak inson o'zi harakat qilishi kerak eng avvalo ijtimoiy bir holatini yaxshilash uchun iqtisodiy darajasini yuksaltirish uchun eng avvalo oila sohibi sohibalariga katta bir mas'uliyat yuklanadida to'g'ri aytasiz davlat ishidagi daromadimiz bilan cheklanmaymiz har doim ham shu issiqxona bo'lmagan paytlarda ham erta bahor ko'chatlar chiqarardik xullas band bo'lamiz hech kimni boshqa oshiqcha narsaga vaqti bo'lmaydi boshqa xonadon sohibalariga ham shuni taklif qilgan bo'lar edim masalan o'zimni misolimda qaraydigan bo'lsak kelinlarim qizlarim hammasi shu şu... mehnat bilan band bekorchilikdan hech qanday kelishmovchiliklar kelib chiqmaydi masalan har bir kelishmovchilikni tubida bir bekorchilik yotadi deb o'ylayman o'shaning uchun hech qachon maktabda ham o'quvchilarimga borsam shu band bo'linglar deb maslahat beramiz zaynobiddin bahorgi ekinlarning ko'chatlari uchun yerga urug' sepdi endi pomidor bulg'or qalampiri baqlajon ko'chatlari bahor fasliga yetib tayyor bo'ladi mahallada ana shu zayilda jarayonlar davom etmoqda azizbek G'oyib Nazarov mahalla miqyosida tahlil o'tkazar ekan yosh mutaxassisga natija kerak hududning shart sharoitini yaxshi biladigan tadbirkorlikni rivojlantirish fuqarolarning biznes loyiha va tashabbuslarini qo'llab quvvatlash va yangi ish o'rinlari yaratish tajribasiga ega bo'lgan shaxs hokim yordamchisi lavozimiga munosib men o'tirgan o'rnimga yuklatilgan vazifaga munosibmanmi degan savolga faqat ish va natija orqali javob bor mazkur lavozimga men tavsiya qilar ekan bu lavozimda men loyiqmanmi yo'qmi o'zimga o'zim shu savolni berdim birinchi navbatda xalqqa manfaatim tegadimi yo'qmi shu savolga o'zimdan javob izladim lavozimga tayinlanmasdan turib mahallani o'rganishni boshladim o'rganishlarimda shunga amin bo'ldimki har bir fuqaroni nima qiynayapti nima bilan band qanday yordam kerak hammasini muammosini bilishim shart ekan mana shu lavozimda bugun ish boshladim manzilli o'rganishlarim ertaga natija beradi deb o'ylayman mamlakatimizda olib borilayotgan siyosat yangi o'zbekiston yangi dunyoqarash bo'yicha o'zimizni mahallamizda yani. ham keng qamrov olib borilyapti masalan to'rt besh yil oldin katta ko'chamizda ravnoq ko'chamizda to'rtta beshtagina fuqaro faqatgina savdo bilan shug'ullanayotgan bo'lsa hozir to'liq hunarmandchilikni hamma yo'nalishlari bo'yicha keng qamrab olingan besh milliardan oshiq so'm mablag'lar fuqarolar tomonidan maqsadli ishlatilib hozirgi kunda shu quyonchilik tuya sohasi bo'yicha ham tadbirkorlikning barcha yo'nalishlari bo'yicha keng qamrab olingan har bir yo'nalishlar bo'yicha bankda berilayotgan imtiyozli kreditlardan to'liq foydalanib kelishmoqda mahallalarda mavjud muammolarni yechimini bartaraf qilish masalasi bo'yicha yangi lavozim joriy qilindi hokim yordamchilari bevosita shu mahallani ijtimoiy ko'tarishda fuqaro arni o'zini o'zi band qilishda kelajakda o'z yo'llarini topishda shu xizmat qiladi degan umiddamiz do'stlik mahallasida ham barcha mahallalardagi kabi yangicha ishlash jarayoni boshlandi natijalarni esa vaqt ko'rsatadi